Bugün yurtimizdagi ko'plab san'atkorlar karantin davrida uyda o'tirgan bo'lsa, ayrimlari turli ijtimoiy tarmoqlar orqali jonli ijroda qo'shiq kuylashmoqda. Ammo O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sevara Nazarxon aholini murojaatlari bilan tizimli ishlash va manzilli yordam ko'rsatish maqsadida tashkil etilgan call markazida volontyor bo'lib ishlayapti. Kecha ijtimoiy tarmoqlarda 1197 telefon raqamiga aholidan tushayotgan murojaatlarga javob berayotgani bo'yicha tasvirlar keng tarqaldi va albatta ko'plab yurtdoshlarimizning olqishiga sabab bo'ldi. O'z navbatida Sevara endi ish jarayoniga moslashayotgani va bir kunda aholidan o'rtacha 200 mingga yaqin murojaatlar bo'layotganini ma'lum qilgan va aholi asosan tibbiy niqoblar, oziq-ovqat so'rashayotganini aytgan. Sevara bu yerda asosan yoshlar ishlayotgani va barcha yaxshi kayfiyatda ekanini, agar o'z saflariga qo'shsa, har kuni ishlashga tayyorligini ta'kidlagan. Biz markazdagilar Sevara Nazarxonni o'z saflariga qo'shishlari va bunday fidoi san'atkorlarimiz hamda yurtdoshlarimiz soni tobora ortib borishiga umid qilamiz.